azizler, muhlis ve muhlisalarımız, aziz farzantlar. Bugün onası hayat bulup durganlar, bugün uyda onası dua kılıp durganlar, bugün siz keç kelganingizde sizni uxlamasdan kutup durgan onangiz bor mu? Mayli yoshingiz katta bo'lsin, kichik bo'lsin, ayol, erkak bo'ling, lekin onangiz hayotmilar. Bugun siz dunyodagi eng baxtli bolasiz. Onangizni oldiga boring, aziz farzand, yuzlariga termilib oling. Bag'ringizga to'yib-to'yib bosib oling. Hidlab oling. Oppoq sochlarini silab-silab oling. Ertaga topolmay qolasiz bu hidlarni. Topolmay qolasiz bu chehrani. Sahobalar onalariga qilgan mehrdan yuzdan birini ham qila olmayotganligimizdan butun umr afsuslanib o'tamiz. Abozar al-G'ifforiy radhiyallohu anhuning onasi bir kuni Rasulimiz alayhissalomni oldilariga kelib mana shunday büyük sahobadan shikoyat qildilar. Aytdilarki, ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, mening o'g'lim sizni sahobangiz Abozar men bilan bir tovoqda ovqat yemaydi dedilar. Qarang, onasi bilan bir tovoqda ovqat yemaganligi uchun ona xafa bo'lib keldilar. Bundan hayratlangan sarvora koinot Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Abozarni chaqirib, "Ey Abozar, oning keldi, shikoyat qildilar. Nega bir tovoqda ovqat yemaysan?" dedi. Shunda Abozar aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, astag'firulloh, men onamni hech ham xafa qilishlik niyatida emasman. Bilasizmi? Onamga taom pishirib, tovoqqa qo'yganimdan keyin o'sha joyda birga ovqat yemoqchi bo'laman-u, lekin onam yemoqchi bo'lgan, xohlab turgan luqmani og'zimga solib qo'yishlikdan qo'rqaman. Shuning uchun yeyolmayman. Oldilarda o'tiraman, ovqat yeyishiga termilib qarab turaman," dedilar. Qarang azizlar, siz onangiz nima yeyapti deb o'ylab qo'ydingizmi? Choyxonada do'stlaringiz bilan palaxon turani yeyotgan mahalingizda, ko'chalarda ulfatchilik qilayotganingizda mehribon onangizni ham shu taomlarni yegisi kelganini xayolingizga keltirdingizmi? Azizim, onangiz ham siz yoshligingizda nimani yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, qanday pishirib bergan bo'lsalar, mana shuni qilib oling, toki ertaga topolmay qolasiz. Har birimiz onani hurmat qilishga buyurilganmiz.